Tasavvur qiling, 200 ming dollar evaziga o'ta hashamatli Bentley Bentayga krossoverini xarid qilyapsiz. Hammasi zo'r, to'g'rimi? Lekin konfigurator orqali salonga bitta mitti qo'shimcha opsiyasini qo'shsangiz, mashinangizning narxi birdaniga 2 barobardan ham ko'proqqa oshib ketadi. Laykni ayamang, hozir nega narx bunchalik oshib ketishini aytib beraman. Buning sababi old panelga o'rnatiladigan Breitling Mulliner Tourbillon soatidir. Shok qiladigan joyi shundaki, ulkan lyuks mashinaning o'zi 200 ming dollar tursa-da, bu mitti soatning narxi qariyb 230 ming dollarni tashkil etadi. Nega u butun boshli mashinadan qimmat? Birinchidan, bu san'at asari to'liq sof oq oltindan ishlangan va siferblati haqiqiy olmoslar bilan bezatilgan. Lekin asosiy qiymat uning mexanizmida yashiringan. Bu soat murakkab mexanik qurilma bo'lgani sababli uzluksiz ishlashi uchun doimiy burab turish talab etiladi. Bentley muhandislari millioner mijozimiz soatni o'zi burab o'tirmaydi-ku deb hisoblashgan va mashinaga maxsus, faqat shu soat uchun xizmat qiladigan mitti elektr motor o'rnatishgan. Mexanizm to'xtab qolmasligi uchun